M3, JAC M3 modeliga 330 tarif gaz balon joylab berildi. Ders, ders. Ko'rishingiz mumkin, gaz balonni kamera mana qilib ham ko'rinmayapti. Gaz balon umuman ko'rinmaydi. Ko'pchilik shunga 65 talik joylab qo'yishadi. O'zi gaz JAK tagi past bo'lsa. 65 talik gaz balon qo'ysa, u to'rtta odam bilan tegib ham qoladi tagi. Shuning uchun faqatgina salgina qimmatroq bo'lsa ham 30 talik gaz balon qo'yishingizni tavsiya qilamiz. Xo'p, old qismiga original jihozlar bilan 4 поколение qo'yib berdim. Qo'yilgan blok управления miz boshqaruv bloki Polsha brendiga tegishli, original Polshada ishlab chiqarilgan Alex Optima Pico blok управления si установка qilindi. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshani hisoblanadi. Форсунка miz gazni maksimal darajada yaxshi yetkazib berish uchun высокоскоростной Adax форсунка lardan foydalandik. Reduktorimiz original Merzi reduktorlar bilan установка qilindi. Kimga shunday ishonchli, sifatli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Gold Avtogaz sizga har doim sifat uchun taqdim etadi.